Amir Temur Temur tuzuklari asarida shunday degan: "Jang payti ularni o'rni beqiyos. Hatto 100 ta mohir jangchi ham ularni o'rnini bosa olmaydi." Savol: Sohibqiron Amir Temur 100 ta mohir jangchidan ham a'lo deb aynan kimlarga ta'rif bergan? Emas ummonning bor adog'i, bog'u dala, o'rmonning bor adog'i, hatto moviy osmonning bor adog'i, ammo Javob tabiblar edi. Tabiblar. Birinchi o'rin g'oliblari bo'lgan 9 A sinf jamoasiga, ikkinchi o'rin 9 B sinf jamoasiga va uchinchi o'rin g'oliblariga Siyosatnoma kitobi 7 A sinf o'quvchilariga. Rahmat, ustozlar, rahmat, o'quvchilar, zakovatni bu yerdagilar hammalari g'olib. Olamda samo cheksiz, bu olamda xayol cheksiz.